Sultonim begim, sizni menga turmush o'rtoq qilib bergan Robbimga hamd va sanolar bo'lsin. Hayotimning mazmuni siz. Muhabbatingiz rizq, o'zingiz esa ne'matsiz. Ey Robbimning hadyasi, dunyoga kelmasimdan taqdirimga yozilgan juftu halolim. Qalblarimizni Alloh birlashtirdi. Umrimiz so'ngiga qadar bardavom qilsin. Sizdek mehribon, oq ko'ngil umr yo'ldosh tanlaganimdan siz borligingiz bilan men baxtliman. Alloh amri payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam sunnatlari ila sizni xizmatingizni qilish va roziligingizni olish kun kelib jannatlarda ham birga bo'lishni Alloh nasib aylasin. Qurbon hayitingiz muborak bo'lsin.